Nima deyapti akalar bu? Kirib ko'rmasak bo'lmaydi bu. Mana. Xo'p, bu mebelimizni bu tarafi 3.20, bu tarafi 3.40, bu tarafi 1 metr. Mana bunaqa usti stollari ham bor. Mexanizmlari ham yaxshisidan qo'yilgan, tandem. 70 kilogacha ko'taradi. Tortmalari ko'proq bo'lsin deganiga to'pchagiga tortma qo'yganmiz. Ishlari chuqur. Mana bu oyna ham alohida bitta tema bo'lib turibdi uni. Bunday bo'lsa ochiladi. Pitichka, gaz, moyka, duxovka, mikrovolnovka, холодильник. Mana bu polka ham biz tarafdan qilib berdik, chiroyli qilib.